Xo'p, hammasini boshidan boshlaymiz. Xo'sh, gapiringchi. Mani ismim Suhrob. Man klinikada pulmonolog bo'lib ishlayman. Bu o'pka doktori. Biza Alisherni qayerdan taniysiz? Qayerdasan, Farizod? Bormisan, bormisan? Man sanga o'zim yordam beraman. Instagramga bolang rasmini qo'yamiz, muammoni ommaga aytamiz. Mayli, hamma summani yig'masmiz, хотя бы yarmisini, hech bo'lmaganda bitta qismini yig'aylik, bu ham yechim-ku. Odam qilgan ishni odam qiladi. O'rtoq, man senga o'zim yordam beraman, o'zim tushuntirib beraman. Mabodo bizani kimdir jimjit bo'lib ketdi deb o'ylagan bo'lsa, bu kinoni ustidan biz anchadan beri ishlayapmiz. Noyabr o'rtasidan boshlandi ssenariy ustidan ishlash. Juda ko'p vaqt va mehnat ketdi shu kinoga. Ozgina qoldi, yaqin orada chiqaramiz.